Assalomu alaykum aziz vatandosh aka-ukalar. Moskva, Toshkent hamda Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mana realniy avtomobillarimiz, aziz hamyurtlar, bemalol behijolat обращаться qilishinglar mumkin. Qo'ldan kelgan yordamni qilib olib ketamiz aziz hamyurtlar. Moskvadan Toshkentga hamda Sankt-Peterburgdan Toshkentga mana ketayotgan realniy transportlarimiz aziz hamyurtlar, avtobus hamda mikroavtobus, легковой автомобиль, дорогие друзья. Вот Казахстан, Алмата, Astana, Shimkent, Aktobe shaharlarigacha mana казахский nomerda transportlarimiz to Chernayevkagacha, Toshkent, Qo'yliq, через Toshkent, Tojikiston fuqarolari bo'lsa ham olib ketyapmiz akalar. Bemalol behijolat обращаться qilinglar. Qo'ldan kelgan yordamni qilamiz. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga mana realniy transportlarimiz aziz hamyurtlar, bemalol behijolat. Akalar, ukalar, обращаться qilinglar. Qo'ldan kelgan yordamni qilib olib ketyapmiz. Inshaalloh mana bugun yengil mashinamiz hamda Mercedes Sprinterimiz yo'lga chiqib ketyapti.